Ba'da savdolar bo'lyapti ekan, души. Aka, nechi puldan ekan? Jup 27,5 million beryapti. Jupiga. Jupiga 27,5 beryapti. Ekan bu. 20 kam bor. Shvetsiyani originallari deydi-yu, mana. Go'zallaridan. Bu bir yashar bo'ldimi, bo'lmadimi hali? 10 oylik bo'zang, a? Joni 16 million 100 bo'g'oz qisir. Qisir aka. Joning sog' bo'lsin. 25 million kam bor. 24, 24,5, 22. Mana. 38 million 200 ming jupiga so'radi. Mana. Zotdor, ha, shvetslar makonida bo'ldik. Zotdor shvetslar. Assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari, Egamberdi o'z kanali obunachilari. Bugun Andijon Sharg'on Xolonbek Cho'za bozoriga kelganmiz. Hafta kuniga seshanba, akalar. Zotdor g'o'nachilar narxlari bilan tanishamiz. Шведский gibrid или shved originallar bilan tanishamiz. Xudo xolasa, akalar, ekranga bitta-bitta layklarni bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xolasa, videomizni boshlaymiz. Aka, hormang. Nechi puldan ekan? 35 million jupiga. Jupiga 35 million kam bor. Kam bor. Jupiga 35 million kam bor ekan. Bozor qancha qildi, aka? Hali savdo bo'lgan, mana, akalar. Jupiga 35 milliondan kam bor ekan. Voy, joning sog' bo'lsin. Arzon. Aka, telefon nomer ayting. 88 358 1700, ha? Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Shved, xudo xolasa, tozasidan. Oq elin, oq tumshuq, oq elinligidan. Shunaqa. Mana, akalar. Voy, joning sog' bo'lsin. Go'zalligini qaranglar, go'zalligini. Aka, nechi pul endi bu? Qor aka, nechi pul? Aka, 15 kami bor. 15 kam bor. Mana. Kamga o'tib ber deyapti. 13,5 ga o'tib ber deyapti. O'tib ber so'mdan. Aka, telefon nomeri ayting. 97lik 677 76 37 nomerga aloqaga chiqishaveradi. Akalar, ko'rishlar mumkin. Joning sog' bo'yur. Go'zalligini qaranglar. Barakasini bersin. Ketdik, mana, davom etamiz. Ba'da savdolar bo'lyapti ekan, души. Aka, nechi puldan ekan? Jup 27,5 million beryapti. Jupiga. Jupiga 27,5 beryapti. 27,5 berishyapti. 28 bering deyapsiz. Mana, akalar. Jupiga 28 deyapti. Akram aka, yuring ustiga bering. Hoji tog'a. Hoji tog'a. 800 ming so'm. Bu ehtiyot bo'linglar. 300 ming so'm o'tib beraman. E, qo'shing, Hoji tog'a, yaxshi bo'ldi. 300 ming so'm o'tib. Yo'q. Voy, ko'z tegmasin. Savdolar. Bo'ylari buri 15 плюс минус dagi g'o'najinlarimiz, akalar. Шведский gibrid g'o'najinlarimiz jupiga 30. Sotdim mana. Olaman. Sizga sotdim. Jon aka, mana. Ha, ber uka, ber. Ber o'shanga. Savdolar. Savdo yomon bo'lyapti. Yo'q, 100 so'm qo'shib so'raysiz mana. E, bering shu 100 so'mini. Juda yaxshi bo'ldi. Bo'p, baraka. Qancha bo'ldi? 27,5 ga baraka bo'ldi ikkalasi. Ko'z tegmasin. Olganga, sotganga baraka bersin. Egamberduz. Barakasini bersin. Egiz bo'lib yursin, xudo xolasa. Ketmay davom etamiz. 22,5 shunaqa bo'ldi. Yo'q, 23,5, 24,5 shekilli. Yo'q, ko'proq bo'ldi. Ha, 13 2,5danmi shunaqa bo'ldi. Mana, akalar. Шведский gibrididan. Aka, nechi pul ekan bu? 20 kam bor. Tozami yo gibridmi bu? Shunaqa. 75% shved. Ag'i xudodan. Bozor so'radimi, aka? Nechi pul? Nechi pul deysiz? 20 million kam bor ekan, shved aka. Ko'rishlar shohli variantda. Telefon nomeri ayting, aka. 94lik 438 39 59 nomerga aloqaga chiqaverasiz, akalar, mana. Joning sog' bo'gur. Layklar bosib turamiz. Aka, sog' bo'ling. Ketdi, mana. Shvedni originallari deydi-yu, mana. Go'zallaridan. Yiri yirilaridan. Tilam aylanib ketyapti, sepib ketyapti. Aka, nechi puldan ekan? 35 deyapmiz, kami bor. 35 kam bor. Ay, joning sog' bo'lsin. Bu 1 yashar bo'ldimi, bo'lmadimi hali aka? 10 oylik bo'zak, a? Joning sog' bo'lsin. Akalar, yaxshi qaraganga, xudo xohlasa, shu bo'ylari 160 tepasida bo'ladi bemalol, akalar. 10 oylik bo'zakcha, akalar. Joning sog' bo'lsin. Bo'ylari hozir 135 dan baland tur, aka. 120 ga. 120 ga. Ma nimada adashibmancha. 120 ga olishaversin deyapti, akalar. Bo'ylar olma yirik, o'ta yirik, akalar, ko'rishlar mumkin. Aka, telefon nomer qo'yaylik. Telefon nomer ayting. Ha. 93lik 156 0399. Bunisini narxi 33 kam bor. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Barakasini bersin. Ketdik, mana davom etamiz. Mana shu yerda originaldan so'raganlar. Oqquloq tumshoq erinligidan edi-yu. Aka, nechi puldan ekan? 26 kam bor. 26 kam bor. Ay, joning sog'ligiga, chiroyliligini qaranglar. 26 million kam bor ekan. Bozor qancha qildi, aka? 22. 22 ni ustida so'rasizlar, xudo xolasa. Aka, telefon nomeri qo'yib qo'yaylik. 88lik 415 46 45 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Bunisi nechi pul? 19 kam bor. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar, barakasini bersin. Mana Shvetsiya go'zallaridan, originallaridan deydi-yu. Aka, hormang. Nechi pul ekan? 35 kam bor. Bozor so'radimi? 30 million 500 ming qilishdi. Bo'ylari 120 chiqaveradi bemalol. Mana akalar, ko'rishlar mumkin. Necha oylik bo'lsa bu? Yoshidan o'tganda. Yoshidan endi o'tgan. 1 yashardan o'tgan bo'lsa. Shvets original, akalar, mana. Joning sog' bo'lsin. 35 ga berilmayapti. Ustiga yurib aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Aka, telefon nomer 93lik 783 30 37 33. 37 33 aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Barakasini bersin. Ketdik, davom etamiz. Mana endi Shvetsiya originalni. Joning sog' bo'lsin. Qoraga nechi pul ekan? Qoraga nechi pul bor aka? Bu odam gapirgisi kelmas ekan, Tavba qildim, astag'firulloh. Mayli endi. Xo'sh, assalomu alaykum. Nechi pul ekan? 28 kam bor. 28 million kam bor. Bozor so'radimi? Nechi pul qilishdi? 22 qildi. Mana yana Shvets. 28 kam bor ekan, 22 qilishdi, ha? 22 million qilishdi. Yana bo'ylari 120 25 plus minusda. Mana joning sog' bo'lsin. 1.30 ham chiqaveradi, akalar. 1.25 plusga olasizlar, xudo xolasa. Xo'sh, akalar. Mana. Nechi pul bo'ldi, aka? 16 million 100. Bo'g'oz qisir. Qisir aka. Joning sog' bo'lsin. Bo'g'oz shekilli aka u. Yo'q, yo'q. Barakasini bersin menga sotgan. Hozir telefon nomeri ayting. Bo'ldi, ag'ni olar ekanmiz. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul ekan? 25 million. 25 million kam bor. Bozor so'radimi, aka? 21 million qilishdi. 21 ni ustida aloqaga chiqaverasiz, xudo xolasa. Telefon nomeri aytib qo'yaylik. 90lik 545 545 0363. 0363 nomeriga aloqaga chiqaverasiz. Shvetsiya originalini so'raganlarga, akalar, mana. Barakasini bersin. Fonga rasm yo'q qo'y shularni chiroyli qilib, ha? Mana. San rangi to'pini aka 22 million qilyapti. 24 ga 22 qilishdi. Aka 24 qilyapti. Mana 24,5 qilyapti. Mana 22 qilishyapti. 24, 24,5, 22. Mana. Joning sog' bo'lsin. Ustiga yurganga berasiz. Beramiz. Telefon nomer 91lik 91lik 167 167 0480. 0480 nomeriga aloqaga chiqaverasiz, xudo xolasa. Toqqador dastavkasi bor, kelishib. Toqqacha dastavkasi bor. Qattiki bo'lar? Bular Izbosgan paytog'diki. Izbosgan payti Anjondiki. Mana akalar. Ko'rib olaveradi. Tuyoqlari stakan tuyoq, hammasi fermani bo'za oladi aka. Joning sog' bo'lsin. Chiroyli ekan. Chiroyli ekan. Ayolari ham baquvvat ekan. Barakasini bersin, aka. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana akalar. Shvetsiya go'zallaridan so'raganlarga. Aka, nechi puldan ekan bular? 25 milliondan kam. 25 dan kam bor. Bozor so'radimi? Nechi pul qildi? 38 million 200 ming qilib ekan. 38 million 200 ming jupiga so'radi. Mana akalar. 38 2 jupiga qilinib berilmayotgan akalar. Usti yurganga beriladi, xudo xolasa. Sirg'ala taqilgan UZB номер 1. Aka, telefon nomer qo'yib bering. Qo'ying, qo'ying. Ayting. 88 88 lik 234 234 11 92. 11 92 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa akalar. 2026-yil 28 aprel sanasiga Andijon Shahrixon Xoldanbek Cho'ja bozorida bo'ldik. Zotdor, ha, shvetslar makonida bo'ldik. Zotdor shvetslar. Akalar, videomiz yoqqan bo'lsa, bitta ekranga like turib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Barchaga rahmat.